Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shoshilinch xabar. Toshkent va boshqa viloyatlarda tuni bilan yomg'ir yog'ishi va yomg'ir to'xtamasligi mumkin. Ob-havo ma'lumotlariga ko'ra yog'ingarchilik faqat ertaga ertalab soat 4:00 to'xtashi kutilmoqda. Poytaxt ko'chalarida allaqachon katta tirbandliklar yuzaga kelgan. Metroda tirbandlik yuzaga kelgan. Sayohat qilishdan bosh tortish va uyda qolish tavsiya etiladi. Aynı vaqtlarda Toshkent viloyatining turli joylarda suv toshqinlari ham yuzaga kelmoqda. Tinimsiz yomg'ir yog'ish ortidan respublikaning boshqa joylarida ham suv toshqinlari yuzaga kelish xavfi ortib bormoqda. I'll never forget it. I wish I knew you were so good to meet you.